Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bizga Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanida aholi xonadonlariga bizani yangi deb hisoblangan innovatsion qo'yxonamizni qurilish ishlari jadal ketyapti. Xudo xolasa shlaga blokdan terilyapti, bu yerda sal boshqacharoq qo'yamiz. Shlag blokdan terilib, pastidan teshikni qoldirib, ustidagi sement bilan yana qoplamalar bilan surtib tekislanadi. Ya'ni zatirka deydi, sizlarni ustalantiradi. Shularni qilib, xudo xolasa inshaalloh odamlarga yaxshi sharoit yaratish maqsadi bilan usti ham yopiladi. Endi hozir mana shu ishlardan sizlarni xudo xolasa xabardor qilib, o'zgarishlarni ko'rsatib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Almak